Hey bolam, to'ydingmi? Tomoq yemizga saparaymi? A, to'ydim opa, shuni tamom shuni undan o'xshabdi. Hey, kirib bir soat uxlamamsan. Bo'ldi opa, men sinfga kirib darsim ondan tashla qilmasammaydi. Intamg'im oz qoldi. Ma'qul bolam. Ha, Yo'l bo'ldi. diqqat qilamsan. Ma'qul bo'ldi opa. Ma'qul. Hey bolam, puling bormi? Pulim bor opa, bo'ldi. Ma'qul, yo'l diqqat qil Ha. bolam, ha? Ha, qo'shnim, bormisiz? Voy, keling qo'shnim, keling. Qarang qo'shnim, qizimning o'qish natijasi shuni yaxshi deydi. Oliy maktablargacha o'qitay desam, erim degan birimi ung'isi kelmayotdi qarang. Qizbolnim oliy maktabda o'qitamdi deb. Ay, Meni bolamning o'qishi shundoq yaxshi qarang. Natijasi shundoq yuqori bo'lib ketozdan qarang. Ayni chog'da mening oliy maktab berish orzuyim bor deydi. O'qamagan qarang. Tiq qo'ygan oltinlarim bor, qo'rqmayman. Men o'qamadim. Bolamni cho'qim o'qitmasammaydi. Sizmi o'qiting? Bo'lsa ikkisi bir maktabda o'qisin. Ay, omdan gap qildingiz qo'shnim. Bo'z tang o'qitaylik bolalarni. Ha, tang tirishaylik, ha, qo'shnim. Ma'qul qo'shnim. Hey adaş otursan o girmin qilib bo'lamadingmi ha? So'rin qachon bormiz kiyim olman desa ishang ko'tin ol. Manga chog'i kechikimiz. Oz qoldi adash. Oy bo'ldi bo'ldi. Yur adaş. Qaynopamchi adash, boyam telefon ya telefon qo'ymaydi. Ha. Ey, Jabbarma. Adaş, bugun shundoq hech kim yo'q, oqshom jiq tushib ekanman. Nima? Mehmonlar kelibdi. Ey, oldin qitimda chiqaydik, shunda amdan kutib olganjimi. Alda chiqib qo'ying, chiqmasang bo'lmas. Ma'qul, ma'qul, qaysi boshangda? Bular boshang? Ha, ma'qul bo'ldi adash, hozir yetib borayman. Bugun oqshom yana ichidigan ish oldim nima? Eshitdi qo'qqu. Ota, shuni tiqisizlar-ku. Xo'shlan kedimmi? A, men ach qilay. Vay, adash. Cho'qon bular bizni hech qanday yaxshi narsa bor. Cho'qon bo'l. Ha, nima bo'ldi, nima bo'ldi, nima Kira, kira, adash, kira, cho'qon. Ajab jiddiy chaqirib ketding. Ne kela, o'tir. Qara, Nima narsa bor? qara. Otamnikini ko'mgan vaqtida asta olgan. Ola, Yo'q, qanaqa buni cheksak? Bizmi cho'ng bo'ldik. Otam tomoq chekayotgan chog'da qara. Shuni oqsoy ko'ni ketdi. Bizmi cho'ng bo'ldik, bizim qipaqni. Adash, men buni chekib boqmagan. Ha, cheka, cheka. Voy.